Assalomu alaykum. MIT Appinventor dasturi yaratish uchun qayerga murojaat qilishimiz kerakligi haqida qisqacha eski olamiz. MIT Appinventor dasturi yaratish uchun appinventor.mit.edu degan mana shu veb-saytga kirishimiz kerak. Web brauzer orqali biz Chrome web brauzeridan, Google Chrome web brauzeri yoki Mozilla Firefox yoki Safari kabi web brauzerlardan foydalanishimiz mumkin. Enter tugmasini bosamiz. Mana birinchi sahifa ochildi bizda. Bizga kerakligi bu yerda mana bu create apps degan tugma, mana shu yordamida biz birdan ikki dastur yaratishga o'tib ketamiz. Va bu yerda pastga tushib qaraydigan bo'lsak, bugunning o'zida 57 mingdan ortiq foydalanuvchi kirib foydalanibdi bu yerda. Bu oy davomida 1 million 200 odam butun mana shu ishga tushgan vaqt davomida 14 million 900, salkam 15 million odam foydalanyapti ekan va 67 million 800 ming dasturlar yaratilibdi shu saytda. Try tutorial ko'rsatmalarda foydalan. Ya'ni tayyor ko'rsatmalar bor dastur yaratishda. Ko'rsatmalar orqali bergan teach coding o'rgat dastur yaratishni yoki kodlashni. Savollar so'ra bu yerda formga yo'naltiradi bizni va get involved degan yana bitta tugmasi bizda. Try tutorial tugmasini bosib ko'ramiz. Bu yerda tutorials for MIT Appinventor deyapti. Ya'ni MIT Appinventordan foydalanish uchun ko'rsatmalarni berib o'tyapti. Beginner tutorials boshlang'ich ko'rsatmalar. Buni ichiga kirsak, bir qancha boshlang'ich ko'rsatmalar bor bizda. Mana boshlang'ich ko'rsatmalardan Hello Cody, Talk to me kabi bir necha dasturlar bor. Bularni mana bu o'ng tomonda text degani bor. PDF. Shunga o'tsak, bizda ko'rsatib o'tgan nimalar qilishimiz kerakligini. Kerakli agar rasmlardan foydalanadigan bo'lsa, shu rasmlarni mana ko'chirib borish uchun tayyor qilib qo'ygan bu yerda. O'ng tomonni bosib yoki ustiga bosib saqlab olishimiz mumkin. Va qanday foydalanishimiz mumkinligi dasturni yaratishimizda mana ko'rsatyapti qayerda nima borligini va birdaniga mana bu tugmani olib kelib qo'yamiz bu yerga deb ko'rsatib, keyin buni tugmani bosamiz. Har bitta qadamma-qadam ko'rsatib bergan mana bu yerda. Biz shunga o'xshash videolar tayyorlashni maqsad qilganmiz. Mana ma'lum bir dasturlarning videolari ham bor bu yerda. Odatda bular barchasi ingliz tilida, biz o'zbek tilidagi shunga o'xshash videolarni yaratishni maqsad qilganmiz. Va bu yaratilayotgan dasturni kuzatib borish uchun, ya'ni har bitta qilgan o'zgarishingizni ko'rib to'g'ri bo'ldimi, noto'g'rimi tekshirib borish uchun albatta qo'lingizda Android qurilma bo'lgani ma'qul. Android telefon yoki planshet bo'lsa yaxshi bo'ladi. Usiz ham bemalol bajarishingiz mumkin, lekin bo'lsa yana yaxshi bo'ladi. Chunki ana shu qurilma bo'ladigan bo'lsa sizda ana shu Android yoki iOS tomonini sozlash deyapti. Bu yerda kompyuterda qilgan o'zgarishingizni telefonda birdaniga tekshirib ketishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun ana Apple uchun alohida dastur bor deyapti. Mana shu tugma orqali ko'rish mumkin. Google Playda, ya'ni Android qurilmalar uchun ham dastur bor. Unga o'rnatib olib kompyuterda qilgan o'zgarishingizni shunda birdaniga ko'rib ketasiz. Buning nomi MIT Appinventor 2 Companion deb ataladi. Mana Apple qurilmalariga MIT Appinventor deb nomlanar ekan. Ko'chirib olish mumkin buni ham. Android qurilmalariga MIT AI2 Companion deb nomlanadi. Foydalanish juda oson bundan. Mana bu yerda ko'rsatilgandek ekranda chiqadigan mana bu kodni yozish kerak. Connect with code tugmasini bosamiz yoki mana bu QR kodni mana bu tugmani bosish orqali skaner qilinadi. Ularni birdaniga tekshirib real vaqt davomida foydalanish mumkin bo'ladi. Endi keyingilar videolarda birdaniga biz mana shu MIT Appinventorni muhiti, ya'ni foydalanuvchi muhitini ko'rib o'tamiz. User interface desak ham bo'ladi.